Ortağımın toyuna vardım. Hareketlerini kitlettim. Spor yaptım. Elimde stüdyo çıkıp yürüdü. Yavaşla kalk. Qilgan ishimdan pushaymonman. O'rtam to'yda ketayotgan Spark avtomobilining tomiga chiqdik. Bu ish xatoligini tushunib yetdik. Bu ish qayta takrorlanmaydi. Uzr so'rayman. O'rtamning to'yida Spark avtomobilini olib ketay turib, mashinani da yasab qo'ydim. O'rtoqlarim tomiga chiqib ketdi. O'rtoqlarim ketib men ham chiqdim. Bu qilgan ishimdan pushaymonman, boshqa qaytarmayman. Ijtimoiy tarmoqlarda tarqalib, keng muhokamaga sabab bo'lgan holat yuzasidan Uchko'prik tumani yo'l harakati xavfsizligi bo'limi tomonidan tezkor qidiruv-surishtiruv ishlari olib borilib, fuqarolar shaxsiga aniqlik kiritildi va ularning qoidabuzarligi yuzasidan to'plangan hujjatlar qonuniy chora ko'rish uchun jinoyat ishlari bo'yicha Uchko'prik sudiga yuborildi. Jinoyat ishlari bo'yicha Uchko'prik tuman sudi tomonidan avtomashina tomiga chiqib yurgan 3 nafar shaxsga nisbatan mayda bezorilik sodir qilganligi yuzasidan 183 modda bilan ma'muriy huquqbuzarlik oid ish ko'rib chiqildi. 3 nafar shaxsga ham 5 sutkadan ma'muriy qamoq jazosi tayinlandi.